Blogger emasmisiz? Jurnalistman. Imtihonga borganman. Butun Qashqadaryodagi nogironlarni taklif qilishgan ekan. Endi shunaqa hayratdaman. Tez yechayapman, lekin faqat odamlarga qarayman. Inson o'zini qanaqaligini qabul qildimi, hayot ham kulib boqadi. O'qish osonasidan chiqib o'tganimda ko'zimga yosh kelgan. Yo, oya, men o'qimayman deganman. 3-sinf, 4-sinfdan o'sishdan to'xtaganda bo'yim. Apresi kirib ketayotgan joyimda ortga qaytganman. Ota-onam farzand dog'ini ko'rishmasin degan niyatda ortga qaytganman. Siz ham depressiyaga tushib qolgan paytingiz bo'lganmi mana shu bo'yingizdan? Yo'q, bu depressiya tushadigan narsa emas. Aka, hamma narsani borligicha qabul qilish kerak. Akalarim hammasi katta-katta uylanganlar. Shu bitta men bo'ydim. Shu uy o'stirish yo'li bor ekan desam, hozir borishadi-da, masalan 24 ga to'lib olsammi, yo'qmi, qizimman. Assalomu alaykum azizlar, Zo'r TV telekanalida Yurakdan gapiramiz ko'rsatuvining navbatdagi soni va bugungi mavzuyimiz ko'pchilikka qiziq bo'lishi shubhasiz. Sababi biron bir alqomat insonni ko'rganda aytamizki, voy, u devdek qomati bor ekan-ey, qo'ldan nima ish kelar ekan deymiz. Ba'zan. Lekin mushtegina jussasi bilan dunyolarni zabt etadigan insonlar bor. Demak, bugun ko'rsatuvimiz qahramonlari haqida gap boshlashdan oldin e'tiboringizni monitorga qaratamiz va bugungi mavzuyimizga doir ajoyib bir rolikni tomosha qilamiz. Marhamat. Dunyodagi eng kichik insonlar haqida eshitgan bo'lishingiz kerak. Ulardan biri hisoblangan kolumbiyalik Edward Hernandezning bo'yi atiga 70 santimetrni tashkil qiladi va u Guinnessning rekordlar kitobiga kiritilgan. Yer yuzida eng kichik ayol esa Hindistonda tug'ilgan va hatto ba'zi birlarimizga Amerika dahshati seriali orqali tanish bo'lgan Jodi Angidir. Uning bo'yi 62.8 cm xolos va u ham Guinnessning rekordlar kitobidan o'rin egallagan. Shunday bo'lishiga qaramasdan, biz tilga olgan va olmoqchi bo'lgan qahramonlarimiz o'zlarida mavjud imkoniyatlardan foydalangan holda jamiyatda o'z o'rnini topa olishgan. Demak, bugungi mavzuyimiz aynan bo'yi past insonlar haqida, lekin bular hech qachon o'zlarini bo'yi pastligidan depressiyaga tushmaydi, siqilib qolishmaydi, balki hayot davom etadi deb oldiga intilishadi va o'z yutuqlariga, o'z hayotdagi jamiyatdagi o'z o'rinlariga ega bo'lgan insonlar. Odatda liliputlar va kariklar deyishadi. Ikkala uni bir xil deb hisoblashadi. Yo'q, bularning farqi bor. Aynan aytmoqchimanki, liliputlar irsiy bo'lar ekan. Ular aynan ularning ota-onasi ham mana shunday bo'ylari past insonlar bo'lishar ekan va aynan kariklar esa aynan miyada, insonni miyasida gipofiza patologiyasi bor. Aynan mana shu patologiya asosida bo'y o'sish sekinlashib to'xtab borar ekan va o'z navbatda ular aynan karlik insonlar hisoblanar ekan. Karlik insonlar esa aynan yuz tuzilishi insonlarga o'xshaydi, faqat ularni bo'yi o'smagan bo'ladi. Liliputlar esa aynan proporsional ravishda bo'ylari ham, yuz tuzilishlari ham aynan kichkina odamdek bo'lishar ekan. Demak, bugungi ilk qahramonimiz Zo'r TV telekanalda ko'zingizga tushgan O'g'loy Badeni taklif etamiz, chiroyli qarsaklar bilan. Assalomu alaykum. Men Mahmud va O'g'loy, Qashqadaryo viloyati Qamashi tumanidanman. Yoshim 24 da. Hozirda O'zbekiston jurnalistika ommaviy kommunikatsiya universitetining 1-kurs talabasiman. Blogger emasmisiz? Jurnalistman. Jurnalist. Chunki jurnalist bilan blogger katta farqi bor-da. Ko'pchilik jurnalist ham blogger deb hisoblashadi. Yo'q, jurnalist aqlliroq yozadi-da blogerdan ko'ra. Xafa bo'lishmayapsiz, hurmatli blogerlar. Qanaqa qilib bu ko'rsatuvga kelib qoldingiz? Tilovi ko'rsatuviga universitetda kasting bo'ldi. O'sha kastingda o'tdim va taklif qilishdi, keldim. 1-kurs talabasi ekansiz. O'zingiz narsalar yozib turasizmi? Ha, postlar yozganman, ko'proq hikoyalar yozaman. Oilada nechta farzandsizlar? Oilada 4 qizmiz, 3ta opam va eng kichkinasi menman. Opalarim hammasi soppa-sog'lom. O'qishga kirish jarayoningizni gapirib bering. Menimcha imtiyozli kirgan bo'lsangiz keraksiz. Ha, imtiyozli kirganman. 4-yil kirganman, 3 yil topshirganman. 3 yil topshirib kira olmagansiz. Va men maktabga o'zim borib o'qiganman. Har doim uydagilar uyda o'qisang-chi deb aytishgan, lekin men yo'q, o'qiyman, o'zim borib o'qiyman deganman. Maktabni 9 yil o'qidim va kollejga topshirdim, lekin kollejga biror marta bormadim. Chunki bilmadim, nimaga bormadim. Odam qachon o'zini o'zi qabul qilsa, shunda hayoti o'zgaradi.
Men uydan chiqmadim, faqat uyda o'tirdim. 5 yil, 6 yil uyda o'tirganman. Keyin o'qishga topshirishga qaror qildim. O'qishga topshirishimga mana bitta dugonam o'g'il oy topshirib ko'r, balkim kirarsan dedi. Va menda demak o'qishga kirib ketaman, bitta nogiron o'zim bo'lsam, demak kiraman deb o'qishga topshirdim. Nega aynan jurnalistika? Men o'zi yoshligimdan dublyajga qiziqaman. Doim ovoz bo'yicha ishlayman yoki katta dublyajchi bo'laman deb orzu qilardim. Lekin maktab bitirganimdan keyin inson har xil o'ylar va fikrlar bilan nima desam bo'lar ekan, uyda qotib qolganman-da. Keyin o'qishga topshirdim, kira olmadim 1 yil. O'sha 1 yilda meni dunyo qarashim o'zgardi. Alloh shunday yuzlashtirdiki, men nima imtihonga borganman, butun Qashqadaryodagi nogironlarni taklif qilishgan ekan. Endi shunaqa hayratdaman, tez-tez yapman, lekin faqat odamlarga qarayman. Sendan ham hatto qo'liga ruchka ushlolmaydiganlar ham o'qishga topshirgan ekan. Keyin men shunaqa shukr qildimki, demak men ko'chaga chiqsam bo'lar ekan, demak yashasam bo'lar ekan, bozorlarga borsam bo'lar ekan degan fikrlar paydo bo'ldi va dunyo qarashim o'zgardi. Keyin o'shandan keyin men har xil kurslarga bordim, o'qiyman dedim. Tikuvchilikka o'qidim, oshpazlikka o'qib chiqdim. Undan keyin uyda bolalarni o'qitdim, harf o'rgatdim. Va uyda qo'shnilarimiz bolalarini, hali endi maktabga boradigan bolalarni harf o'rgatdim, savodini chiqarib, o'qish, yozishni o'rgatdim. Keyin shu qishlog'imizdagi bog'chada menga ish taklif qilishdi. Siz bolalarga shunaqa o'rgatibsiz, siz ishga taklif qilamiz de. Men ishga bordim, bog'chada 2 yil ishladim. Bolalar bilan shunaqa beg'ubor hayotda yashadim. Ularga dars berdim. Harf o'rgatdim, o'qishni o'rgatdim va 2 yil yana topshirdim. Yana kira olmadim. U faqat o'sha paytda men Qashqadaryoni o'ziga topshirganman. Toshkentga borishim kerak desam, uydagilar, "Ey, Toshkentga nima qilasan? Qanday borib kelasan?" deb aytardi. Keyin men shunaqa, "Yo'q, men shu yil boraman va topshirib kelaman va kiraman" dedim. Qancha odam yaxshi niyat qilsa, o'sha niyatiga erishar ekan. Keyin topshirishga keldim. Bir kunga kelib ketdim. Ijodiy imtihonga kelish kerak-ku baribir. Keyin ijodiy imtihonga keldim. Ijodiy imtihondan yaxshi ballar chiqdi. Keyin Qashqadaryoda testga topshirgani bordim. U yerda ham yaxshi ballar chiqdi. Va endi kutyapman. Keyin javob chiqishini. Hamma aytibdi, jurnalistikaga ham topshirasanmi, baribir kira olmaysan deb. Chunki u menda juda qiziqish baland edi. Keyin javoblar chiqdi, siz davlat grant asosida qabul qilindingiz dedi. Shunaqa baqirganman. Keyin butun mahalla eshitgan bo'lsa kerak. Butun mahalla eshitdi shekilli. Keyin hamma tabriklashdi. Bog'chadagi bolachalarim bilan xayrlashdim 31 avgust kuni. Ular bog'cha pa ketmang dedilar va men hozirda o'qiyapman. Va inson qachon o'zini qabul qila oldimi? O'shanda odam harakatda bo'lar ekan. Inson o'zini qanaqaligini qabul qildimi? Demak, unga nima desam bo'lar ekan? Hayot ham kulib boqadi va o'z o'rnini topadi. Mana qarang, siz maktabda hammaga o'xshab bordim, o'qidim deyapsiz-da, keyin o'sha kollejga topshirganda bordim. Demak, maktabda o'zingizni tanib turib, keyin ishdan chiqib qoldi. Chunki odamlar menga qaraydi deb o'yladim. Maktabda qaragan u, sinfda eng erkatoysiz bo'lgan bo'lsangiz. Qaragan bilan o'sha qolipga o'rganib qolganman-da, lekin boshqa joyga chiqmaganman. O'shanda odamlar qaraydi, faqat maktabga borganman, bozorlarga ham bormaganman, faqat uyda o'tirganman deyapman, faqat maktabga borib kelardim. Keyin hozir odamlar menga qarasa, shuna ko'zlariga qarab turaman. Keyin ular qanaqadir xijolat bo'ladida, o'zlari qarashdan to'xtashadi. Va hozir shunaqa shior qo'yganman o'zimga, men dunyoni emas, dunyo meni ko'rishini xohladim. Ofarin. Ta'tilga uyga borgan bo'lsangiz kerak. Ha, bordim. Bog'chaga bir aylanib chiqib keldingizmi bolalar? Ha, bordim. Ular hammasi xursand. Bog'cha pa ketmang deyshti. Ma'zur tutasiz sizga savol. Aynan bo'yiz jihatidan ko'cha kuylarda boshqa endi ko'rinsam g'alati bo'ladi, depressiyaga tushib qolganmisiz?
Ha, o'sha payt. O'sha kollejga bormagan payt depressiyada bo'lgansiz. Faqat uyda o'tirganman, hech narsani o'ylashni xohlamasdim. Faqat uyda. Qanaqa chiqib ketdingiz bundan? Uyda ishlari bilan shug'ullanardim. Allohning irodasi va meni hozirda shu nimaga erishishimga sababchi bo'lgan Dilorom ustozim bor, vokalist va tutorim Umida Yusupova va ota-onam ham, onam ham. Vokalist qo'shiq aytib ham turasiz. Qo'shiq ham aytib turaman. Ha, demak, bog'chada o'sha bolalar uxlatayotganda o'zingiz alla aytib bergan bo'lsangiz. Ha, o'zim alla ertak aytib berganman. Ular shunaqa bog'chapa bitta ertak aytsiz uxlaymiz dedi. Bitta ertak aytardim, keyin hammasi. Alla aytishni bilasiz? Bilaman. Azgina xirgoy qilib bering. Alla desam uxlasin o. Alla yo. Alla. Allalarga quloq solgin. Alla yo. Alla. Ofarin. Azizlar, dasturimiz davomida esa bizning yana bir qahramonimiz bor. Aynan bu yigit ham Zo'rtavay telekanalda ertalabdan salom ko'rsatuvida o'zining chiroyli rastalarini taqdim etadi. Unga so'zstas qiziqcha Shukrullo akam Picasso deb yaxshi chiroyli qilib nom berganlar bunga. Ajoyib iste'dodli ukamiz Usmon Saydullayev. Keling, Usmon, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirsangiz, qayerdansiz? Men Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanidanman. Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universitetining 3-kurs talabasiman. Tasvir san'at va muhandislik grafikasida tahsil olaman. Nechinchi urinishda o'qishga kirgansiz? Shuni ham aytingiz siz ham. Birinchi urinishda o'qishga kirganman. Lekin kontrakt kirganman. Xo'p. O'shanda oyim yonimda bo'lganlar ota-onamga shu og'irligim tegmasin. Oyam o'qitaman deganlar, kontragini to'lab bo'lsa ham. Keyin o'shanda o'qish ostonasidan chiqib ketganimda ko'zimga yosh kelgan. Yo, oya, men o'qimayman deganman. Chunki kontraktga kirganman. Sizlarga og'ir tuyuladi deganman. Keyin oyam aytganlar, "Yo, bolam, o'qigan, bunaqa imkoniyat boshqa bo'lishi mumkin emas" deganlar. Keyin men o'sha yil o'qimaganman rostanda. Chunki ota-onamga og'irligim tegmasin deganman. Keyin keyingi yilga harakat qildim, topshirdim. Shu harakat qilib topshirdim. Mana bitta yutug'im imtihon topshirgan yilim ijodiy bo'lib qoldi. Teslasiz, oddiy rasm chizish vaqt berishdi. 1 soat vaqt berishdi. Shu 1 soat ichida qo'yilgan natyurmont yoki peyzaj bo'ldi. Shu rasmni 1 soat ichida chizdim va grant asosida o'qishga kirdim. Ofarin. Xo'sh, Usmon Xo'ja, Zo'rtavayga qanaqa qilib kelib qoldingiz? Zo'rtavayga o'zi yoshlikdan shu aktyorlikni, qirg'izlarni ko'rardim, yoshlikdan qirg'izlarni ko'rib qiziqardim, shuni yumir, anaqa o'rtada o'rtoqlar kulib yuboradi-yu, bolani kuldirib, shu anaqa qilishga qiziqardim. Keyin shu o'qishga institutga kirganimda o'tdi o'qishda shu fakultetlararo o'sha chempionatlar qirg'izi bo'lar ekan. Keyin bolalar qatnashar ekan. Keyin mana bir havas qildimda, mani ham olinglar dedim. Keyin ular chaqirishdi, olishdi. Shu Zo'rtavaydan odam bordi, rejissyor bordi, ular bu yerga tanish. Keyin u yerda chiqdim. Eng qunoq yigit nominatsiyasiga sazovor bo'ldim. Birinchi o'rinni oldim. Keyin Zo'rtavayda qiziqganimda kelib yurardim. Keyin kunlarning birida o'qishdan qaytayotganimda shu Yujiniy vokzalda yurdim, o'rtoqlarim aylanib bir siz ertalab salonida Mashraf tog'am bor, Mashraf Pardayev. Uni ko'rib qolishdi-da, unda hali anaqa deyishardi, Picasso taholizim yo'q edi. Menga tipaj deb taholiz qilib yuborishgandi. "Ey tipaj, nima qilsan bo'tdi?" deb qolishdi. Shu o'rtoqlarim bilan yurdim, dedim. "Bo'shmisan?" deyishdi. Keyin, "Ha, bo'shman, yur biz bilan" deyishdi. Bu yerda yangi soni bo'yotgan ekan. Yangi sonida shu qiziqchilarni yangi son tomosha qilib o'tirsam, dodamni ko'rib qoldim, Shukr dodamni. Keyin qanaqadir rol kerak ekanda, keyin bu yoqqa dedilar menga. Mani o'g'lim bo'lib bitta rolik bordi, tushasan dedilar. Keyin shu yonlarida o'tirib rolikda tushdim. Keyin qarasay, keyin yangi sonida chiqadi, ketadi deyishdi bu rolik. Ko'rdim, anaq qildim. Keyin yana Zo'rtavayga kelib yurdim. Keyin ustozlarimdan bir kun Dilshod Mirzamurodov yetib qoldilar. "Qatta o'qiysan" dedilar.
Şu Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogik o'qiyman. Soha nima deb qoldilar? Rassomman dedim. Ya rasm yaxshi desam dedilar. Ha dedim. Erta shukragani ko'rsatib bir chiqib ko'rmaysan dedilar. Xo'p, ustoz dedim. Keyin chiqdim. O'tda qarasam 2 soat vaqt beriladi. 2 soatda qanaqa rasm bitiraman dedim-da. Ey, bachi sen ham bo'ladi, bitirsa ham bo'ladi dedilar. Prikol qildi. Yo'q endi. Shuncha ustozim tarbiya bergan, bachisam uyat bo'lardim-da. Kechasi bilan uxlamadim. Men chiqib chiqdim 2 soatda rasm bitirishim kerak edi. Keyin ertalab ko'rsatuv boshlandi. Chaqirishdi, azgina hazil-huzul qildik. Keyin o'sha kuni eng yaxshi ko'rgan gullarimdan bitta gul bahorda ochilgan sering guli edi. Shuni chizaman deb niyat qilgandim. Keyin ketdi, vaqt menga vaqt ketdi. Qarasam 1.5 soat vaqt qoldi. Yana yarim soat qisqarib ketdi. Keyin rasmimni boshladim. Rasmim o'sha efir tayyunchi bitdi. O'sha kuni 9 yanvar ekan, dodamning ayollarining tug'ilgan kuni. Men bilmasdim o'zi. Keyin dodam aytdi oxirida, rasm bitsangiz uni kimgadir sovg'a qilamiz mehmonga. Keyin bu rasmingni kimga sovg'a qilasan dedilar dodam. Keyin shu bugun sizni eng qadrdon, juda halolingiz, ayolingizning tug'ilgan kunlari ekan, shu insonga sovg'a qilamiz dedim. Keyin xursand bo'lib qoldilar. Keyin o'sha gul bitgandan keyin o'sha gulni dodamning ayollariga sovg'a qildik. Xursand bo'lib ketdilar. Keyin shu bilan shu dodam keyingi ko'rsatuvda rassomlarni ismini ettiradi. Mana shu qaysi sanga rassom yoqadi degandan keyin menga shu chet el rassomlaridan Picasso ismli Tahola ismli rassom yoqadi dedim. Bo'ldi, unda sani Picasso deymiz bizlarga. Yangi yo'lli Picasso bo'lib ketdim shu bo'yiga. Mana qarang, televizorga chiqdingizda ertasi kuni mashhur bo'lib qoldingiz. Ha. Insta hamma, "Ye, Usmon, ertalab televizorga chiqding yoki kecha chiqding?" deb qanaqa munosabat bildirishdi? Shu o'qishlarga borganimda ustozlarim, o'zim kursdoshlarim, og'aynalarim televizorda qanaqa ekan, shu artistlar hayotda qanaqa ekan deyman. Keyin shu o'rtoqlarimga aytaman. Bir xilla shu bir xil hayotda ham, televizorda ham bir xilla, misol uchun kulgili inson sahnada boshqa bo'lsa, hayotda jiddiy bo'lishi mumkin. U faqat sahnada rol o'ynab beradi. Hayotda boshqa inson deyman. Oilada nechta farzandsizlar, Usmon xo'ja? Oilada 2 farzandmiz. Mendan keyin ukam bor. Ularning bo'ylari baland. Ukamning bo'ylari baland. Usmon, biz ko'p ko'rishamiz, ko'p gaplashamiz, muloqotda bo'lamiz, ko'rsatuvlarda birga ishlaganmiz. Usmon nafaqat rassom, balki yaxshigina oshpaz ham. Oshpazlikni qayerda o'rgangansiz? Endi biz kichkinaligi paytimizda shu oyam o'rgatardi-da, uyimizda endi qiz farzandi yo'q-ku. Ha. Oyam shu ko'chaga anaqa chiqib ketsa, kichkinaligimizda o'zimiz ukam bilan kichkinalik paytda ishlarni bo'lishib olardi-da. U uy supursa, men aytib ishlab yubordi, shu ishlarni qilardi. Qanaqadir kun kelib qoldi, o'qishda balli qizlar bo'ladi-yu. Keyin men shu balli qizlar bo'ladi, nima balli yigitlar bo'lmasmikan dedim-da. Direktorimiz yoniga kirdim-da, shu balli qizlar qilasiz, bir balli yigitlar qilinglar dedim. Keyin bo'ldi, eplay olasanmi dedi. Ha, o'zim boshlovchi bo'laman, o'zim ham o'ynayman dedim. Mayli, omadingni bersin dedilar. Balli yigitlar bo'ldi, yugurish, turnike tortilish, o'shani savzi to'rash, arjimayna qilish, o'shanaqa narsalardan musobaqalar bo'ldi. Keyin sen o'zing endi boshlab qo'yding, o'zing quruq chiqib ketmoqchimisan deydi bolalar. Men tepalaringda turibman dedim. O'zlari eplasalaring bo'ladi dedim. Yo'q, unaqasi ketmaydi. Sen boshladingmi, oxiriga ham yetkazib qo'yasan deydi. Bo'pti, menga nima anaqa qilasanlar dedim. Ovqat qilish shartini qo'yib qo'yibsan dedim. Bo'ldi, bitta ovqat qolib olasan, men yeb ko'raman dedim. Keyin bolalar kulishdi. Yo'q. Ovqat qilish shartiga osh qilib berasan. Osh musobaqasini qo'yamiz. Kim zo'r osh qilish. Keyin u payt osh qilish bilmasdim. U paytda shu 7 sinfda o'qiyardim-da. Voy dedim, endi nima qilaman dedim. Keyin uyga bordim-da, otajon menga osh qilishni o'rgating dedim. Keyin otajonim menga osh qilishni o'rgatdilar. O'choqda qilish kerak dedim. O'choqda qilinadi-ku. Ha. Bo'ldi, o'choqda qilib, qovurishni hammasini o'rgatdilar. Birinchi damlaganimda
osh tri bo'lib qoldi. Yana ertasi kuni qildim. Unda shog'li bo'lib qoldi. Ha. Keyin o'sha 3-sinfda qilmadim. Ey nima bo'ldi? Bo'ldi. Endi bu yog'iga Xudoga tavakkal qilaman dedimda, o'yin kuni bordim. Keyin osh qilish musobaqasi ichimda hayajon. Bar hamma o'qituvchilar o'sha yerda bola kelgan, katta ta'sir qo'yganman. O'zim oshpazman, nima qilishim bilmayman. Keyin bordim, qozonlarni qizdirib, go'shtlarni qovurib, hammasini qovurib suv solgandan keyin guruchni uyitdim, dimladim. Dimladimdan keyin o'xshadimi? Ha, meniki pishib bo'lgan osh. Ha. Meniki hali pishmagan. Keyin sani oshing qachon pishadi deyishdi. Ha, pishadi, ozgina sabr qilaveringda, chunki men oshim kech qolgan sababi ko'proq miltillatib qaynagandimda. Chunki ovqat qancha ko'p qaynasa, o'ziga shira tortadi. Qolgan raqibdoshlarim esa ular tez qaynab chiqqandan keyin guruchcha solib dimlab yorishganda, men kutdim. Abula vazir bir pasta pishdi. Maqsad yutishku deganmanda. Qizlarimizga master-klass bo'lyapti, mana kuyov bola. Suzdik, suzganda ham ular tez-tez to'rburchak qilib, to'rab olib kirgizib yorishdi. Bu yerda men Xudoga tavakkal qilib osh qildim dedim. Birinchi oshim dedim bu. O'zim qilishim, birinchi oshim dedim. Shuncha odam yonida. Keyin maladesh deyshdi. Keyin laganlar chiqib keldi. Ularning oshi yelmagan, bizning osh yeb, mana oxirida bilsangiz osh yog'i qoladi, nomlamda sidirib oladi. Yog' ham qolmaganda, laganda. Ofarin Usmon xo'ja, gap so'z yo'q. Bizning yana bir qahramonimiz, aynan deputatimiz Yashobod tumani deputati Umid aka. Assalomu alaykum. O'zingiz haqingizda gapirib bering. Serial bo'lmasa ham, Toshkent shahrida turaman. Yoshim 42 da, 4 ta farzandim bor. Mana bular ham hozir aytib o'tdilar, men studentlik paytimda KVNlarda ishtirok etganman, o'sha qonoqlar va zukkolarda. Keyin o'tdi bitirganimdan keyin klinikka, nima deydi, klinik ordinaturani bitirdim. Stomatologiya faoliyatimda ishimni yuritib ishlab yurganimdan keyin taklif qilishdi malaka oshirish institutiga, rahbarlik lavozimiga. O'tdi 4 yilga yaqin xizmat ko'rsatdim. O'tdi endi kasbimni sevardim, ham stomatologiya qilardim, ham rahbarlik qilardim. Hozirda men do'stlarim ko'p. Chet ellardan qushlar olib keltirganmiz. Men shunaqa ish qilganmanki, O'zbekistonda Afrika bulbulini ko'paytirganman. Ya'ni o'sha bizada juda ham qimmat turadi, Cycladus gutata deyiladi. Birinchi bo'lib o'zim ochirganman, videolari ham hammasi bor. Juda ham qimmat qush edi. Endi hozir narxini azuvchi qila olmayman. Bu sizning hobbingiz. Ha, bu mening hobbim. Kapalaylagacha, chigirtkalagacha kerak bo'lsa, o'sha o'zimizdan nima deydi, vaskovoy mol deydigan anaqa bor, o'shalarni o'zimizda yetishtirishar ekan, o'shalargacha qo'limdan kelganicha bolasini ochirib qilganmiz. Deputat bo'lishingizga nima sabab bo'ldi? Deputat bo'lishimga o'sha Yashnobod tumanida rahbarlik lavozimida ishlayotganimda o'shanda menga partiyaga taklif qilishdi. Bordim, suhbatdan o'tdim, keyin men to'g'risini aytaman, o'zim aholi bilan ishlab, hozir qo'limdan kelganicha yordam qilamiz. Shu hokimiyat tomonidan bo'layotgan yordamlarni teng taqsimlashga va bizani o'zimizdan tashabbuslarimiz bilan ko'p harakat qilaman. Endi hayotda hamma narsaga nima deydi, to'g'ri qarab, to'g'ri ko'ngilda do'stlar orttirib yursa, menimcha bu bo'yga hech qanaqa bir uylanishingiz qiyin bo'lgandir. O'ylanishim o'zimni kursdoshimga o'ylanganman, mendan bo'yi balandroq. Genni o'ylaganman deydi. Kelajakni o'ylaganman deydi, kelajak. Qizlarim, ikkita qizim, ikkita o'g'lim bor. Qizlarim ham bo'y baland. 16 ga kiradi kattasi. O'g'il ham kichkina. Rahmat, bu yerda shifokorimiz akam o'tirdi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mana hozir yaxshi gapni gapirdi. Men genni o'ylaganman dedilar. Munosabatingiz? Endi bu yerda Umidjonga keladigan bo'lsak, bu yerda konstitutsional holat. Bu yerda bu bo'y kichkinaligi yoki bu meditsina diagnozi emas bu yerda. Bunaqa bularni biz hayron bo'ldik o'zim bilan. Men juda ham xursand bo'ldim sizni tanib, hobbilaringizni ko'rib. Endi boshqa qahramonlarimizni to'g'risida gapiradigan bo'lsak, bu gipofizar nanizm deb aytiladi. Bu somatotropin gormoni, ya'ni o'sish gormonini yetishmasligi natijasida kelib chiqadi. Buni irsiy holatlari ham bor, genlarda qayerlarda bu bo'lishi mumkin, orttirilgan holatlari ham bor.
Şunun için bence kızıkarıyken derse, maşı boyu cüssesi küçüğüra bakıyken, maşı hazır ki kahramanlarımızın yaşlıgı da, bir arada bir cerrahat alma gelme başıdan. Yok ki bir küçülü infeksiyon keserliklerini otkızma gelme. Yok ki onasını işte homilador dağrılarda malum bir keserlikle, malum bir dağrı hastalarını kabul kıyan kımagenlilere bu ahemiyetki gibi olur. Yani bitti gel bana az böyle bu kızımız nagran, böyle nagranlığı kırmıyordu. Cüstası küçükkenlikle kırdı çetelde. Ben Avrupa'nın yetük klinikalarımla bir geliydi işliyim. Bu meseleyle boyu çeyem işliydi yani joylarımız var. Bu silahını bu düşünceli yürüyüşüyle tasanla. Osman'ın karnımızdan açır vardı. Bitti yapıp. Bana savollarga javob bera olasizmi? Yoshligingizda biron bir travma olganmisiz? Yoshligimda chunki 3 oylik chaqaloqligimda uydagilar tashlab ketishgan, shu oyim chiqib ketishgan, dalaga chiqqanmi va opalarim qo'lida qolgan, men ko'p yiqitishgan. Galopkadan chiqish bo'lgan va biron marta ukkal olmaganman yoki dori ichmaganman. Bir marta yoshligimda shu oyog'im gips qilingandi, lekin yana qaytib kelasizlar degan. O'shandan keyin bormaganmiz. Hozirgi kunimgacha bu shu yil faqat ukkal oldim. Bir marta. O'sha mana shu 24 yoshga kelgan bo'lsam, bu ikkinchi marta ukkal olishim. Olmaganman hech qachon. Mana maktab davrida o'qitilayotgan paytida, bizda umuman bolalarni umumiy ko'rikdan o'tkazardi. Shunda shifokorlar qiziqmagan yoki shifokorlarga borganingizda faqat gipskina qo'yilgan. Shunaqa bo'lgan. Shunaqa. Bir marta borganmiz, o'shandan keyin bormaganman. Usmon, sizchi? Dorili ichib turasizmi, bo'y o'stiradigan? Yo'q, bo'y o'stiradigan dori ichmaganman, lekin sabzini ichishadi, bo'y o'stiradi. O'shani yeb turaman. 2 metr bo'lib ketardi. Unaqa dorilar ichmaganman. Bu tekshiruvlardan o'tganmisiz, Usmon? Men ko'p, juda ko'p tekshiruvlardan o'tganman. Yoshligimdan o'sha o'zi yoshligimda ozg'in qildira bora bo'lganman, shu 3-sinf, 4-sinfdan o'sishdan to'xtaganda bo'yim. Keyin borib-borib shu tengqurlar 9-sinfga yetganimda ancha o'rtoqlarim, sinfdoshlarimdan ortda qolib ketganmanda. Shu 6-sinf, 7-sinfdan boshlab ota-onam juda ko'p joyga borib tekshirishgan. Banitsada ham yotganmisiz? Endokrinologiya banitsada ham yotganmisiz? Boshlarimni, qo'llar, gormonlar, hamma narsani tekshirishgan. Boshida tekshirishganda kasal chiqib kelmaganda 1-2 yildan keyin bo'y o'sib ketishi mumkin deyishgan. Oddiy shu dorilar yo'damaring, shunaqa dorilar berishgan. O'shalarni ichib yurganman, lekin rezultat bermaganda. Keyin ota-onam yana tekshirtirishgan, gormonlarga juda ko'p tekshirishgan. Keyin oxiri boshimda travma chiqib kelganda kasallik tekshirtirishganda mikroadenoma degan narsa bor ekan. Gipofiza bezi ishlamaydi. Gipofiz bezida. Gipofiz bezining faoliyati. Boshimda shunaqa suyuqlik bor hali ham. O'sha narsa tufayli o'smay qolgan ekanman. Keyin nima desa bo'ladi? Ota-onam hamma narsaga tayyor bo'lishdi. Chunki juda ko'p tekshirib, bilasiz, o'zi kasal og'ir dard. Oyim obordilar, chunki otam kasalligimni ko'rib siqilardilar-da. Bormadilar oxiri. O'sha endokrinolog institutiga bordik. O'tta katta doktor bor ekan, Amerikada o'qib, ta'lim olib kelgan, shu bo'yicha operatsiyalar qilar ekan. Keyin mana tashxis daftarimni, anaqalarimni hammasini ko'rdi, natijalarni ko'rdi-da. Operatsiya qilamiz dedi. Operatsiya qilganda ham u suyuqlikni olib tashlaymiz dedi. 50% garantiya beramiz dedi-da. Operatsiyaga kirasiz, 50% garantiya beramiz. Agar uni olgandan keyin suyuqlikni biror narsa qo'yish kerakanchiga, agar uni chet elimizga buyurtma qilib olib kelsak, 70% garantiya beraman dedi. Qilgan ishimga. Keyin uni otam eshitib qoldilar. Chunki mani boshimda har zamonda og'rib turardi, unaqa bezovta qilmasdi. O'zimni tug'on bo'lsa 16da katta gila varashdi. Keyin ular ishonmadilar. Ular yana qaytadan tekshirtirdilar. Bari o'sha narsa yana o'sha rezultat chiqib keldi. Keyin otam
yaxshi ko'raman. Erkak toy farzandlarim endi. Keyin o'g'lim senga bir narsa bo'lsa, men o'zim kechira olmayman dedi. Operatsiya qildirishmadi. Hozir ham misol uchun o'sha kasalim bo'yicha yuraman. To'g'ri, bir xil paytlarda shu kasallik paytimdan o'zimdan nafratlanib ketardim. Lekin ustozlarim menga shunaqa motivatsiya berdiki, hayotda shunaqa insonlar borki, bo'yi baland, baqvat. Lekin biror qo'pol qilib aytganda ota-onasiga yordam bera olmaydi. Ota-onasini yaxshilikka yaramaydi. Yaxshilikka yaramaydi, ko'zidan yosh oqizadi. Mani ota-onam bo'lsa, yoshligimdan shunaqa tarbiya qilganki, ota-onamni dilini og'ritishni juda yomon ko'ramanda. O'shanga otam aytadiki, senga agar men bir narsa bo'lsa, men o'zim kechira olmayman dedi. Operatsiya kirib ketayotgan joyimda ortga qaytganman. Nimaga qaytganman? O'zimga bir narsa bo'lsa bo'lsin-u, lekin ota-onam farzand dog'ini ko'rishmasin degan niyatda ortga qaytganman. Afarik. Buni Usmon Xo'janing hayotda motivatsiyasi zo'rdi. Bu hatto tosh ko'tarishga boradi, shtanga ko'taradi bu. To'g'rimi Usmon? Ha, ko'taraman. Hozir necha kilogacha tosh ko'tarishingiz? 60 kilogacha yotib ko'tara olmayman. Keyin qahramonimizni taklif qilmoqchiman. Demak, Emirxon. Mana shu yigit bugun studiyamiz mehmoni. Kel Emirxon. Assalomu alaykum hamma-hammaga. Yaxshimisizlar, tuzimsizlar? Men O'g'lon Qodirov Amirxon ismim. 99-yilgiman. Toshkent davlat irrigatsiya institutini iqtisod fakultetida 4-chi kurs talabasi bo'laman. Hozirgi kunda tadbirkorlik va sport bilan shug'ullanib kelaman. Nima tadbirkorligi bilan? Shu tirichilik magazin tadbirkorligi bo'yicha. Magazin yuritasiz. Sport bilan shug'ullanaman deyapsiz. Trenajyor zaliga borasiz. Ha. Murabbiylik qilasiz. Murabbiyim bor-da, ham o'zim ham kimga maslahat kerak bo'lsa, yordamasan, yordam qo'lini cho'zamiz. Necha yildan beri zalga borasiz o'sha? 1 yil bo'ldi. 1 yil bo'ldi. 1 yil, mana hozir chisto professionalni tayyorlanayotganimga 1 yil bo'ldi. Undan oldin o'zim shu maktab paytidan Ajmaniya, Turnik, Brius degan narsadan qilib yurardim, qiziqishim bor. Ha. Maktabda o'qdingiz, keyin institutga kirdingiz. Siz nechinchi urushda kirdingiz institutga? Yo'q, men maktab bitirgandan keyin kollejda o'qiganman. Kollejda Mirzo Ulug'bek informatika kasb fanlari kollejidan qizil diplomga bitirganman. Undan keyin o'z kuchim bilan shu irrigatsion institutga kirganman, talaba bo'lib kirganman. 1 yil orada sal aniq bo'lib qoldi, tanaffus bo'lib qoldi. Undan keyingi yil kollejdan keyin kirganman. Domlalar sizga mayli kelishingizni qo'yib bera qoling deb A? Yo. Ta'lim muassasalarida bunday hayot topib qaraydigan bo'lsangiz, bunaqa narsa ko'p uchratavermaysiz. Men o'zim haqqoniylik talabgoriman, o'zim haqqoniylik yaxshi ko'raman. Hech talashasizmi domlalar bilan? Men javob berdim, nimaga menga bunaqa baho qo'yibsiz deb? Yo'q. Nimaga? Domla har doim haq. Agar men to'g'ri javob bera olmagan bo'lsam, o'rta u meni bilimimni anaqasi bo'ladi. Bilimim zaiflik qilgan bo'ladi. Men ularga hech ular xohlagan narsani aytib bera olmagan bo'laman. O'zingizga ishonchingiz kuchli ekanda. Juda. Ilohim oxirga tushdaqa bo'lsa. Siz ham depressiyaga tushib qolgan paytingiz bo'lganmi mana shu bo'yingizdan? Bo'ydanmi? Yo'q, bu depressiya degan narsa emas. Oke, hamma narsani borligicha qabul qilish kerak. Hamma narsa berilgan narsa bizga Xudo tomonidan berilgan sinovi bor, inomi bor. Xuddi o'sha bor narsani shukr qilib qabul qilishni bilish kerak. Har inson Oilada nechta farzandsizlar? Oilada aka 4ta farzand bizda. 4ta o'g'ilmi? Yo'q, 3ta o'g'il, 1ta qiz. Ha. Men eng kenjasiman, akalarim. Men eng kenjalar yig'ilishdi. Akalarim hammasi katta uylanganlar, opalarim hammasi oilali. Shu bitta men bo'ydim. Amirxon, siz ham o'sha yoshlikda uydagilar doktorlarga olib borishgan bo'lsa kerak. Men o'ylashim bo'yicha har bitta ota-ona o'z farzandini sevadi. Shunday ishlari bo'yicha 6 boshda sog' tug'ilgansan, sog'lom bo'lgansan, sog'lom bo'lgandan keyin 6 oydan keyin iskrivleniya kasti, shu yerga qishish ketgan. O'shandan keyin men o'ylab ko'ring, 6 oyligimdan u yog'iga qarab ota-onam har doim, hozir kerak bo'lsa oya yoki ada shu uy o'stirish yo'li bor ekansan, hozir olib borishadi, misol 20 ta qayerda ekan deysanmi? Yo'qmi, qizimas. Iloji bormi? Bo'ldi, qilamiz. Bo'ldi. Qandoq qiyinmi, qiymasmi so'ramaymiz. Yo'q, mumkin bo'lsa qilamiz. Agar sharoit bo'lsa ko'ramiz. Senga yaxshi bo'lsa bo'ldi. Mana ota-onalarni, har bitta ota-onani gapi senga yaxshi bo'lsa bo'lam, sen qiynalmagan. Sen yaxshi bo'lsang bo'ldi, biz eplaymiz deb.
Har doim doktorlik ko'rsatgan. Hayotda o'zi bo'yi pastroq insonlarda ambitsiya kuchli bo'ladi. Men kuzatganman buni. Bo'yi balandroqlar sal beparvoroq bo'ladi. O'ziga anaqa baxtli bo'lib yurar. Sekerakda. Lekin bo'yi pastroqlar juda harakatchan, intiluvchan, bir narsani qoyil qilaman, isbotlayman deb hayotda kurashganlarni ko'p ko'rganman va ichida taqdirga tan berib juda chiroyli yashab o'tganlarni ham bilaman. Masalan, bankda ishlaganman, bilasiz, xabaringiz bor. O'sha yerda nima hisobxonada ishlardilar, opa. Juda hamma hurmat qilardi, hamma yaxshi ko'rardi. Bo'ylari kichkina, lekin kelib ishga albatta vaqtida kelib, mijozlar chiroyli muomala qilib, hamkasblar chiroyli qilib, hamma juda yaxshi hurmat, hali qo'lida ko'tarib yuradi dedi, shunaqa bir hali opa edilar. Bunaqa nimalarni hayotda ko'p ko'rganman. Hech qachon alamzadalikka tushish kerak emas. Hech qachon hali deputat qabz aytganda tushkunlikka tushish kerak emas. Hamma narsa nisbiy Xudodan deb qabul qilish kerak. Tarixdan bor-ku, masalan, Napoleon aytishadi. Bo'yi past bo'lgan, lekin qarang, qanaqa ambitsiyalar bo'lgan. Bular bilan ba'zan hali gaplashganimda mazza qilaman. Hazilkashligiga, hozir javobligiga, vaqtidaligi bir narsa aytib qo'yishiga qoyil qolaman. Orasida ko'pchiligi yozishga qiziqadi. Juda endi she'rlar yozishmasam, she'rlar dardlar bo'ladi, menga yuborishadi, lekin haligi memuarlarni zo'r yozishadi. Chunki ular dardni o'tkazganda, haligi dunyoga boshqacha rakursdan qaraydi. Boshqacha rakursdan qaraydi, ko'p kitob o'qiydi, ko'p qiziqadi. Ko'p ana ukamizga o'xshab titkilaydi, hamma joyini ko'radi-da, qiziqish kuchli-ku. Keyin kuzatishlarni yoza boshlaydi. Shuning uchun hammasi zo'r. Bizda mana anaqa narsada, oddiy odamlarga katta ko'rinayotgan bo'lsa, biz uchun kichkina bo'lib ko'rinadi. Oddiy odamlar uchun kichkina bo'lib ko'rinayotgan harakat biz uchun katta bo'lib ko'rinadi. O'shancha har bitta harakatimizni maqsadimiz biz, mana biz ham bo'lmiz, qara, biz ham qo'yamiz. Mana qara, biz ham ko'rinamiz, chunki biz o'zimiz u siz uchun yoki u uchun isbotlash uchun emas, bu o'zimiz uchun. Masalan, doktor akamiz to'g'ri aytdilar. Dunyo miqyosida bu allaqachon hal qilinganda, o'zlarining klublari bor dunyoda, o'zining chempionatlari bor, o'ziga yarasha ular turli o'yinlarni chempionatlar qiladi. Dunyo jahon chempionatlarini ham o'tkazadi-da. Shuning uchun bular Xudoga shukr o'zini oyog'ida, o'zini aqlida, o'zini eplab bemalol yuribdi-da. Bundan og'ir nimalar bor-ku, o'zi lekin o'shalar ham qarang qanday yashaydi. Olim bo'lib, masalan, Nobelga yetganlari bor yoki tarixda bir yaxshi o'zgarishlar qilganlari bor. Soati falon pul, lekin odamlarga dars o'tib, bular endi misollar ko'p. Bularga shuning uchun men o'ylaymanki, faqat yaxshi qarash kerak. Nekvillik yaxshi. Psixolog sifatida shuni aytmoqchimanki, insonga juda katta ruhiy zarba beradigan narsa omillardan biri bu taqqoslash. Ya'ni biz o'zimizni boshqa insonlarga taqqoslashimiz. Mana boshida o'g'il oy sinimiz aytdi, 9-sinf 11-sinf bitirganimdan keyin kollejga chiqmadim. Sabab nima uchun? Sabab o'zlarini taqqoslashni boshlaganlarda o'sha davrda. Shunda chiqa olmaganlar va o'zlari o'zi ham shetga qanaqa turmanda Alloh o'zi bir yo'l ochdilar, imtihonga borganda ko'rdim dedi. Kimni ko'rdim? Hatto manda kela ko'p ekan, mandan ham ozgina nimjoroqlar bor ekan, men nima qotman o'zimga degan savol berdi. Vot ochdilar o'zlari. Haqiqatan psixolog sifatida barcha yurtdoshlarimga shuni aytardimki, biz jamiyatda xohish ehtiyojlarini hech qachon qondira olmaymiz, to'la to'qis. Hech qachon. Hamisha kimdir bizning haqimizda yaxshi gap gapirsa, xuddi shundoq kimdir biz haqimizda yomon gapim bo'laveradi. Bu muhim emas. Muhimi eng o'zimiz haqimizda biz nima fikrda biz. Qanaqa o'y xayolda biz, o'zimizni qanday biz qabul qilyapmiz. Ana shunda o'sish bo'ladi. Bugungi mana qahramonlarimizni men shuni ko'rdim, ular o'zlari barcha qabul qilishgan. Shuning uchun bugun bular qahramonlar. Bunaqa aynan past bo'ylik insonlarda yana bitta muhim jihati borki, aynan yoshlikdan hozirgi psixologimiz to'g'ri aytdilar, taqqoslash bo'ladi. Taqqoslashdan keyin qaysidir jamiyat, qaysidir qismida bularga nisbatan berilgan nazar ham o'zini samooценкаsini ozgina tushiradi va ruhiy pastga tushish, aynan tushkunlik holati ko'p uchraydi. Bundan keyingi holatdan keyin o'sha tushkunlik bularda juda ham katta o'sishga omil bo'ladi. Aynan o'zini yo'nalishini topib olib, o'zini qiziqishini topib olgandan keyin bu insonlar o'sha o'zini yo'nalishda katta natijalarga erishadi. Ya'ni o'sha aynan yoshligidagi tushkunligimiz har bir insonda ham bu keyinchalik yaxshi ta'siri katta. Bu insonlarda ong ustanovkalariga shunaqa bir missiya, vazifa beradiki,
Oxirgi nuqta qachon? Maqsad qachon erishishga to'xtamaslik va har qanaqa vaziyatda maqsadga qarab tik borish. Bu oddiy, masalan, bizning bo'y o'lchamimizda yoki bo'yi baland insonlarda protsenti foizi kamroq, bularda juda ham katta bo'ladi. Shu uchun o'zini yo'nalishini, o'zini qiziqishini, o'zini aynan hayotdagi qaysi kasbdan ketishini yoki qaysi hobbini olib borishini aniq bilgan insonlar taniladi. Maqsadiga ham moddiy tarafdan ham jamiyat ichida ham juda ham yaxshi hayot tarzini kechirishadi. Rahmat. Bizda bitta rolik bor ekan, shuni birga tomosha qilishimizni so'rashdi rejissyorlarimiz. Marhamat. Muvaffaqiyatga erishda inson bo'yining baland yoki pastligi qay darajada ahamiyatli? Shu xususda xalqimiz fikri bilan o'rtoqlashamiz. Yo'q, bir tinlik ahamiyati yo'q. Ahamiyati yo'q, hammasi kallada. Menimcha buning ahamiyati yo'q. Hamma gap aqlda. Aql bo'lsa, haqiqat hammasi bo'ladi. Aql kerak. Unga ahamiyati yo'q, hamma odam o'zida yo'q, imkoniyati hammasi har xilda yo'q. Bilim kerak. Sportga yaxshi o'zi kerak. Bo'yimi? Ahamiyati yo'q uni. Muvaffaqiyatga erishishda bo'yinni bo'yda umuman ahamiyati yo'q. Asosan bilim bo'lsa, miyada aql bo'lsa bo'ldi. Shartlar bor. Asosan fikrlash. Asosan odamning o'zini aqliy salohiyati. Bo'yam qaysidir ma'noda odamga kerak bo'ladi, lekin asosan odamni hayotda oldinga qarab intilishi, bilim darajasi asos rol o'ynaydi. Shoshib turganim. Zamma o'zini tutishi yoki boshqa aytganda aql faoliyatiga bog'liq. Bo'yapas mashhurlardan masalan o'zimizdan Valijon Shamshiyev ham sport ustasi, ham komediya aktyor, ham qiziqchi. Bu yurtdoshlarimizning o'zlari fikrlari edi. Assalomu alaykum domla. Bir chiroyli xulosa qilib bersangiz. Assalomu alaykum. Hayratda o'tirdingiz ko'rsatuv davomida. Haqiqatan ham chunki meni o'zim ham Umidjonda ozgina muammolar boshimdan kechgan. Mana bugun bu insonlarni mana bu minbarga, sahnaga olib chiqib o'tirishimizdan bitta maqsadki, boya aytganimizdek, bo'y basti hamin qadar bo'la turib tambal, hech narsani uddalay olmayotgan, jamiyatga zarracha bo'lsa-da foydasi bo'lmaydigan bir insonlarga ibrat bular. Ibrat. Garchi shunchalik aligi bizni tilimizda noqis bo'lishlariga qaramasdan erishgan muvaffaqiyatlari bu ko'pchilikka ibrat bo'lishga arziydi. Bu insonlarni har doim Alloh siylagan. Allohni nazari uzilmagan bandalar degim keladi. Bu bor haqiqat. Bor haqiqat. Chunki bularni hozir boshidan kechirayotgani dard emas, Muzaffarbek. Lekin aslida Alloh yaxshi ko'rgan insoniga beradigan narsa. Sinov. Mana shu sinovdan bular juda muvaffaqiyat bilan o'tayapti. Nafaqat muvaffaqiyat bilan o'tayapti, bizga ibrat ham bo'layapti. Men aytib o'tganimdek, bo'yi uzun bo'ladimi? Kalta bo'ladimi? Rangi oq, qora bo'ladimi? Agar u Allohga maqbul ishlarni qiladigan bo'lsa, albatta bu dunyodan faxr topadi, iftixor topadi. Agar u yomon bo'ladigan bo'lsa, albatta jazosini topadi. Yurakdan gaplashdik bugun, nasib etsa kelasi safar ham yurakdan gaplashamiz. Sog' bo'ling.